11.11 aksiyamizda ishtirok eting hamda istalgan sport tovar mahsulotingizni chegirma narxlarda xarid qiling. Bizani do'konlarimizdan pennyboard, skateboard hamda har xil turdagi samokatlar, yoga uchun валик va yoga matlar hamda bolalar uchun har xil turdagi roliklarni, tana uchun har xil turdagi massajyorlarimizni hamda press roliklarimizni va badminton va большой tennis raketkalarimizni, har xil yoshdagi bolalar uchun shaxmat va настольный tennis raketkalarimizni, skuter va mopedlar uchun har xil turdagi kaska va shlemlarimizni, sport mashg'ulotlari uchun лапа, перчатка, futi hamda shlemlarimizni, har xil turdagi gantel va gantel набор larimizni, suv sportining shapka hamda har xil turdagi очки, ласта va nimchalarini, tanani qizdirish uchun har xil turdagi прыгалка, arqon hamda jgut, espander hamda espander trenajyorlarimizni, futbol uchun maxsus to'plar hamda basketbol va voleybol koptoklarini, sport uchun maxsus sheyker, suydish hamda termoslarni, futbol uchun maxsus har xil yoshdagi buti hamda сороконожка larimizni, darvozabonlar uchun har xil yoshdagi qo'lqoplarini xarid qilishingiz mumkin. Kimga shu mahsulotlarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizning do'konimizga tashrif buyurib xarid qilishinglar mumkin yoki Uzum Market platformamiz orqali xarid qilishinglar mumkin. Shu video boshida aytib o'tgan 11.11 aksiyamizda ishtirok eting va barcha mahsulotlarimizni katta chegirma narxida xarid qiling. Bizani kuzatishda davom etinglar. Mega Sport.